bazı joylarda berilgan erkinlikni noto'g'ri tushunib, aholi, ayniqsa yoshlar hech qanday zaruriyatsiz ko'chalarni to'ldirib yurgani kuzatilmoqda. Bunday holatlar va oxirgi kunlarda infeksiya yuqtirganlar soni yana oshayotgani hammamizni hushyor bo'lishga chaqiradi. Takror va takror aytaman, hali yurtimizda karantin tugagani yo'q. Yana bir marta, karantin tugagan yo'q. Lekin biz majburmiz yumshatishga, odamlarni boqishimiz kerak, iqtisodiyotni tiklashimiz kerak. Umuman koronavirus yo'qolganidan keyin ham xalqimiz karantin paytidagi ayrim qoidalarni o'zining odatiy turmush tarziga aylantirishi zarur. Jumladan shaxsiy gigiyenaga amal qilish, qo'lni tez-tez sovunlab yuvish, dezinfeksiya qilish, turli to'y marosimlarini juda cheklangan tartibda o'tkazish, yuqumli kasal bo'lsa maska taqish odatiy qoidaga aylanishi zarur. Biz majbur bo'lamiz, qaysidir viloyatda, qaysidir hududda, qaysidir korxonada karantinga qaramasa darrov yoptiramanman. Lekin jinoiy javobgarlik bilan yoptiraman. O'sha hokimiga ham, korxona rahbariga ham. Agar karantin normalariga e'tibor qilmasa. Bir haqiqatni barchamiz aniq tushunib olishimiz shart. Pandemiya sharoitida biz joriy etgan yangi tizimni qanchalik samarali ishlashi faqat va faqat o'zimizga bog'liq. Virus tarqalishi xavfi borligini nazarda tutib, bir qator yo'nalishlarga faoliyat yuritishga hali juda erta. Qani bir hafta 10 kun yashab ko'raylik, qanday bo'ladi? Odamlarimiz karantin normalarini, bizga bergan tavsiyalarini e'tiborga olsa, ochamiz hammasi, o'zimizning qo'limizda u.